sezilib turibdi. Demak, azizlar, yilning eng yorqin boks musobaqasini tomosha qilishga tayyormisiz? Yo, bunaqasi bo'lmaydi o'rtoqla. Tayyormisiz? Biz sal uzoqroqdamiz, agar mumkin bo'lsa, yana ham balandroq ovozlarni eshitsak. Xo'sh, azizlar, boks ixlosmandlari, haqiqiy musobaqani tomosha qilishga tayyormisiz? Gap bo'lishi mumkin emas. Unday bo'lsa, biz boshladik. O'zbekiston chempionatida rasman ochiq deb e'lon qilamiz. So, are you ready to watch the biggest boxing match of this year? So, let's go. Would you clear the championship of